jamiyat taraqqiyotiga bolt o'radigan illatlardan biri bu korrupsiya bugun mamlakatimizda poraxo'rlikka qarshi keskin kurash ketmoqda biroq shunday bo'lishiga qaramasdan mas'ulligi va burchini xizmat vazifasini pora evaziga bajarayotganlar ham uchrab turibdi navbatdagi lavhamizda ana shunday shaxslardan biri haqida so'z boradi tadbirkorlik sohasining rivoji iqtisodiy taraqqiyotga to'kinlikka bir so'z bilan aytganda aholi farovonligiga asos bo'ladi shu bois tadbirkorlar faoliyatiga to'siq bo'layotgan omillarga qarshi keskin choralar ko'rilmoqda ammo hamon turli bahonalar bilan tadbirkorlarni sarson qiladigan ulardan nimadir undirish ko'rinadigan shaxslar uchrab turibdi kuni kecha qashqadaryo viloyatida ana shunday shaxslardan birining qilmishi fosh etildi gap shundaki mahalliy tadbirkorlardan biri qarshi shahrida oziq ovqat mahsulotlari saqlashga mo'ljallangan sovutgichli omborxona qurish uchun bir milliard so'm miqdorida kredit olish maqsadida tijorat bankiga murojaat qiladi belgilangan tartibga ko'ra tadbirkorga bankdan kredit olish uchun dastlab sug'urta kompaniyasiga murojaat qilishi lozimligi aytiladi tadbirkor o'zbek invest milliy sug'urta kompaniyasining qarshi shahar bo'limi boshlig'i sobir karimovga borib uchrashganda esa u to'rt ming aqsh dollari evaziga bir milliard so'm miqdorida kredit ajratilishiga ko'maklashishni va'da qiladi davlat xavfsizlik xizmati qashqadaryo viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda sobir karimov tadbirkordan to'rt ming dollar olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi shu bir milliard resurs uchun to'rt ming aqsh dollar oldim qilgan ishimdan man pushaymonman chin dildan xalqimizdan prezidentimizdan uzr so'rayman kechirishlarini so'rayman hozirda mazkur holat yuzasidan sobir karimovga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalariga muvofiq jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda